Man bu ikkita гидрофилка ni прям effektini ko'rsataverib, siyqasini chiqarib yubordim va buni уже eplab bo'lmayapti. Klientlar вообще ko'p yozishyapti, dahshat, dahshat, dahshat. Давайте endi byudjetni so'raganlar, поры si kengayib ketganlar, keyin поры sini kengayib ketgani ham mayli, yuzidagi akne, yog'lanishlari borlar uchun man bu тоналка ni hozir mana buni ham ochib, birga sizlar bilan гидрофилка ni effektini ko'ramiz. Hozir hammaga sochib, to'kib, так. Oh, hali ish qilamasmdan тоналка ni yechib tashlaganini qaranglar. Ух ты, dahshatligini qaranglar, qizlar, qaranglar, bittada yechib berdi. Salfetka top toza, ko'rib turganinglardek mana. Ух ты, бюджетный и зато bittada makiyajingizni yechib berarkan. Manga yoqqan tomonini aytib beraman. Buni составida niacinamid bor, qizlar. Niacinamid, bilasizlar,